Avvallari faqat tezlik haqida o'ylardim. Ammo hayot kutilmagan tasodiflarga boy. Bugun mehribon otaman. Xo'sh, bolajonim, uxla. Umrayn, senga sovg'am bor. Buni bir vaqtlar menga otang berganda. Mana. U seni balolardan asraydi. Boshla Dominik. Nima gap? Qanchalik tez ekaning muhim emas. O'tmishdan qochib qutula olmaysan. Bugun meni o'tmishim ta'qib qilmoqda. Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Xo'sh, bizga qarshi yollanmagan qotil va mohir o'g'ri kurashadi. U birinchi raqamli poygachi. Aslida kim u? Jacob! Jacob, Dominikning ukasi. Hayoting davomida Dominikdan o'zib ketishga harakat qilgansan. Undan aqlliroq bo'lishga. Dominikdan kuchli bo'lishga. Ammo uni o'ldirish qo'lingdan kelarmikin? Men o'ldirayman. Sen tayyor. Balki so'nggi olishuvdir, ammo doim birgalikda harakat qilamiz. Bu so'nggi poyga bo'lsa ham seni tashlab ketmayman. Boshladik. Xo'sh, mengachi, bu nima qilganing? Qoyil qoldingmi? Bilaman. Yo'q. Shecham bunday emas. Hozir yonib ketaman. Seni tarbiyalash uchun keldim, jigarim. Xatoga yo'l qo'yding. Men yakka hukmronman. Voy la'nati, samolyoti zo'r ekanmi? Tayyorlan. Bunday qilmasdan degan umiddaman. O'lib ketamiz. Dahshatni o'zginasi. Farsaj 9. Xaloyiq. Kutilmagan sovg'a. Zo'r joy ekan.